Ismlar ichra takrorlayman. Xo'p, chiroyli xonadonni mana shu навес ini, подвал ga kirish навес ini qilib beramiz. Eskisini olib tashlab, o'ziniki mana shunaqa qo'yilgan. Уже teshilib, singan, yorilgan. Shuni o'rnini alishtirib beramiz. Bunga Olmaotada ishlab chiqarilgan leksanlarimiz, 33 kilolik, серый rangidan, 2 metr 2 metrdan qilib kesib qo'yib beramiz. Kilosi 33 kilolik. Shunaqa серый rangidan. Assalomu alaykum. Ertalab boshlagan ishimizni, Xudo xohlasa, chiroyli qilib bitirib berdik. Bu tarafida chiroyli chiqdi, Xudo xohlasa. Hozir chegidan ko'rinishini ko'rsatib beraman.